Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan soha iqtisodiyoti va menejmenti fanining keyingi mavzulari bilan tanishishni davom ettiramiz. Bugun loyiha tushunchasi va uning mohiyati, loyiha turlari mavzusini mazmun mohiyati bilan tanishamiz. Mavzuni o'rganish jarayonida quyidagi rejalarga bo'lib o'rganamiz. Loyiha va loyiha davri tushunchalari, investitsiyaviy loyihalar, ularning turlari va xususiyatlari kabi savollarni siz bilan birga ko'rib chiqamiz. Avvalambor, biz mavzuni boshlashdan oldin loyiha so'zini ma'nosi nima, u qanaqa qaysi tildan olingan bo'lib, qanaqa ma'nolarni anglatadi degan savolga javob berishimiz kerak. Hammamizga ma'lumki, loyiha so'zi bu lotincha projectas so'zidan kelib chiqqan bo'lib, niyat, qasd, fikr yoki o'y ma'nolarini beradi. Investitsiya tushunchasi singari loyiha tushunchasi ham turlicha talqin qilinadi. Masalan, ma'lum miqdorda o'z mablag'iga ega bo'lgan xususiy korxona rahbari o'z taklifini og'zaki tarzda bayon qildi. Bu taklifga ko'ra, u tijorat bankidan kredit olib, qurilish tashkiloti bilan shartnoma tuzmoqchi, ofislar uchun mo'ljallangan binolar qurib, ularni sotish evaziga kredit va unga hisoblangan foizlarni so'ndirishni hamda ma'lum miqdorda foyda olishni jarayonlarini ko'zlayapti. Boshqa bir xo'jalik yurituvchi subyekt ham eskirgan uskunalarni sotib, uni zamonaviy uskunalarga almashtirishni rejalashtirgan. Yoki bo'lmasa, eskirgan avtotransport vositalarini sotib, o'rniga yangi avtotransport vositalarini olishga yoki almashtirishga rejalashtirgan. Loyiha deganda bu natijalar sifatiga qo'yilgan talablar, xarajatlar va resurslarni ehtimolli chegaralari va maxsus tashkil etish orqali alohida tizimni vaqt jihatidan chegaralangan maqsadli o'zgartirishdir degan ta'rif beriladi. Ta'rifdagi alohida tizim so'z birikmasi loyihani yaxlitligini va boshqa faoliyatlar bilan chegaralanganligini ko'rsatibgina qolmasdan, balki uning oddiy ishlab chiqarishdan farqli o'laroq takrorlanmas yagonaligini bildiradi. Investitsiyaviy loyihalashtirish investitsiya loyihasi hayot davrining dastlabki bosqichida investitsiya oldi bosqichida amalga oshiriladi. Va keyingi bosqich investitsiya bosqichiga o'tish, ya'ni investorga investitsiya kiritish uchun asos bo'ladi. Shulardan kelib chiqib aytish mumkinki, yuqorida qayd etganlarimiz, ya'ni investitsiyaviy loyihalashtirishning zamonaviy investitsiya jarayonlardagi o'rni bilan birgalikda investitsiya loyihasi hayot davrining dastlabki bosqichi, investitsiya oldi bosqichi to'g'risida fikr yuritiladi. Darsimizning mantiqiy ishchiligiga rioya qilgan holda keyingi darslarimizda investitsiya loyihasining hayot davri va uning boshqarish asoslarini batafsil yoritib beramiz. Umumiy tarzda olganda loyiha bu muayyan maqsadni ko'zlagan korxona faoliyatini o'zgartirish to'g'risidagi maxsus tarzda rasmiylashtirilgan taklifdir. Investitsiyaviy loyiha cheklangan vaqt va cheklangan resurslar bilan muayyan maqsadga erishish uchun yo'naltirilgan, o'zaro bog'liqlik va muvofiqlashtirilgan tashkiliy, texnik va investitsiyaviy tadbirlar majmui bo'lib hisoblanadi. Loyiha sifatida ko'p narsani qabul qilish mumkin. Ya'ni elevator qurish, mahsulot ishlab chiqarishni, yangi texnologiyasini ishlab chiqarish, seminarlar tashkil etish, traktorlarni ta'mirlash, avtomobil transport vositalarini, yangi markalarni ishlab chiqarish bir qancha tadbirlarni o'z ichiga oladi. Bularning hammasi bu tadbirlarni umumiy bir belgilarga ega. Shulardan biri aynan ular muayyan bir va aniq belgilangan maqsadga erishish uchun mo'ljallanganligi. Bir qator o'zaro bog'liq,
xatti-harakatlarni amalga oshirishni nazarga tutadi. Boshlanish va tugallanish vaqti aniq belgilangan bo'ladi. Resurslarning cheklanganligi va tashqi sharoitlarni mavjudligi bilan tavsiflanadi. Ya'ni tashqi sharoitlarga hammamizga ma'lumki, institutsional, iqtisodiy va huquqiy sharoitlar kiradi. Resurslarni kiritish va natija olish jarayonlari o'zaro bog'langan. Bunda bir martalik quyilmalar uzoq vaqt davomida natijalarga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Har biri takrorlanmas sharoitlarga ega va o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lib hisoblanadi. Barcha qayd etgan belgilar loyihalarni boshqa turdagi tadbirlardan farqlash imkonini beradi. Ularning mavjudligi tadbirni loyiha sifatida e'tirof etilishiga imkon beradi. Loyihalarni odatda taktik, strategik loyihalarga ajratamiz. Strategik loyihalarga mulkchilik shaklini o'zgarishini nazarda tutadigan loyihalar kiradi. Taktik loyihalarga esa ishlab chiqarilayotgan mahsulot hajmini o'zgarishi, mahsulot sifatini oshishi, uskunalarni zamonaviylashtirish bilan bog'liq bo'lgan loyihalar kiradi. Har bir loyihaga nisbatan investitsion faoliyatni tartibga solish jarayoni loyiha davri deb atalmish shaklda rasmiylashtiriladi va u quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi. Loyihani ifodalash, ya'ni ayrim hollarda identifikatsiyalash atamasi qo'llaniladi. Loyihani ishlab chiqish, tayyorlash, loyiha ekspertizasi, loyihani amalga oshirish va albatta natijalarni baholash bo'lib hisoblanadi. Chet el amaliyotda uchraydigan investitsiyaviy loyihalarni asosiy turlari quyidagilardan iborat bo'ladi. Mavjud tadbirkorlik faoliyati miqyoslarini o'zgartirmasdan jismoniy eskirgan uskunalarni almashtirish, joriy ishlab chiqarish xarajatlarini kamaytirish maqsadida uskunalarni almashtirish, mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirish yoki xizmat ko'rsatish bozorini kengaytirish, yangi mahsulotlar ishlab chiqarish maqsadida korxonani kengaytirish, ekologik yuklamaga ega bo'lgan loyihalar, qaror qabul qilish mas'uliyati borasidagi muhim bo'lgan boshqa turdagi loyihalar kiradi. Loyihalarni turlicha asoslarga ko'ra biz tasniflashimiz mumkin. Masalan, loyiha amalga oshirilayotgan faoliyat sohasi bo'yicha uni turi, tarkibi va tuzilishiga ko'ra sinfi, hajmi, ishtirokchilari soni, atrof muhitga ko'rsatadigan ta'sir darajasiga qarab, ko'lami, amalga oshirish muddatiga ko'ra davomiyligi, moliyaviy, texnologik, texnik, tashkiliy va boshqa jihatdan murakkabligiga ko'ra murakkabligi bilan belgilanadi. Loyihalar tashkiliy, iqtisodiy, texnik, ijtimoiy va aralash turlarga bo'linadi. Tashkiliy loyihalar odatda korxonalarni isloq qilish, yangi tashkilot tuzish, muayyan bir tadbirlar o'tkazish, ya'ni tashkiliy masalalar bilan bog'liq bo'lgan loyihalardir. Iqtisodiy loyihalar esa korxonalarni qayta tarkiblashtirish, sanatsiya, xususiylashtirish, soliq tizimini takomillashtirish kabi iqtisodiy masalalarga qaratilgan bo'ladi. Ijtimoiy loyihalar ijtimoiy muammolarni hal qilishga, texnik loyihalar yangi mahsulot ishlab chiqarish yoki uni tarkibiy tuzilishini o'zgartirishga mo'ljallangan bo'lsa, aralash loyihalar yuqoridagi loyihalar turlarini kamida ikkita yoki uchtasiga tegishli xususiyatlarni o'zida mujassamlashtiradigan loyihalar bo'lib hisoblanadi. Bugungi kunda iqtisodiyotda rivojlangan investitsion faoliyatni yo'lga qo'yilishi mamlakatimiz tomonidan olib borilayotgan oqilona investitsiya siyosatini natijalaridan biri ekanligini ta'kidlab o'tamiz. Iqtisodiyotni tarkibiy jihatdan qayta qurish, eksport imkoniyatini kengaytirish, sohadagi belgilangan yo'nalishlar kuchli investitsiya siyosatini o'tkazish bilangina ro'yobga chiqadi. Investitsiya loyihasi to'liq va mukammal hisob-kitoblar yordamida asoslangan yuridik hujjat bo'lib hisoblanadi. Investitsiya loyihasi bu ma'lum ijtimoiy iqtisodiy maqsadlarga yo'naltirilgan. Texnik iqtisodiy, biznes boshqaruv, marketing va ishlab chiqarish rejalari kabi aspektlar bilan asoslangan turli moliyaviy manbalar
mablag'lari ishtiroki nazarda tutilgan kompleks hujjatlar yig'indisi hisoblanadi. Loyiha bu o'ziga xos faoliyat turi deyish mumkin. Loyihani bir qancha o'ziga xos belgilari mavjud bo'lib, lekin uni asosiy to'rtta belgisi loyihani boshqa turdagi faoliyatlar va tadbirlardan alohida ajratib turadi. Bular quyidagilardan iborat bo'lib hisoblanadi. Avvalambor, loyiha maqsadlari aniq belgilangan bo'lishi kerak. Loyiha maqsadini aniq belgilanishi ana shu loyihani samarali amalga oshishiga yordam beradi. Agarda loyihani dastlabki maqsadlardan voz kechilsa, bu loyihani umumiy amalga oshmay qolishiga, ya'ni loyiha yakuniga tugallanmay qolishiga, so'nishiga sabab bo'ladi. Oxirgi yillar davomida loyiha maqsadlarini shakllantirish va unga erishishni bir qator uslublar ishlab chiqilgan hamda bu uslublar loyihaviy moliyalashtirishni rejalashtirishda juda qo'l keladi. Loyiha aniq muddat davomida amalga oshishi lozim. Loyihani boshlanishi va oxiri mavjud. Qachonki loyihada ko'zda tutilgan asosiy maqsadlarga erishilsa, shundagina loyihani tugallangan deb hisoblashimiz mumkin. Loyihada o'zaro bog'liq harakatlarni bajarilishini muvofiqlashtirish mumkin. Loyiha hamisha unikal bo'lishi kerak. Har bir loyiha betakror xususiyatlarga va belgilarga ega bo'lishi kerak. Mutlaqo bir-biriga o'xshash loyihalar bo'lmasligi kerak. Har bir loyihaviy faoliyat quyidagi 3 ta chegaralanishga ega. Vaqt bo'yicha, pul resurslari bilan, texnik vazifalari bilan chegaralanish kerak. Loyiha boshqa chegaralanishlarga ham ega bo'ladi. Ular orasida loyihani amalga oshirishni tashqi shart-sharoitlari alohida kasb etadi. Investitsiya loyihasi, investitsion tadbirkorlik va tashabbusning natijasi sifatida yaratilgan investitsion hujjat bo'lib, investitsiyalar bilan ta'minlangan har qanday tadbirlar majmuasi hisoblanadi. Ya'ni u cheklangan muddat davomida foyda olish yoki ijtimoiy samaraga erishish yo'lidagi bir-biri bilan o'zaro bog'liq tadbirlar yig'indisi bo'lib hisoblanadi. Bunda investitsiya loyihalari turli maqsadlarda tuziladi, amalga oshiriladi. Ularni to'rt turga ajratish mumkin. Ya'ni ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish, ishlab chiqarishni yoki xizmat ko'rsatishni kengaytirish, ishlab chiqarish samaradorligini oshirish, davlat tashkilotlari talabini qondirish, ularni mahsulot va xizmatlar bilan ta'minlash kabilar shular jumlasiga kiradi. Amaliyotda investitsiya loyihalarini turlicha klassifikatsiyalari mavjud bo'lib, belgilarga qarab investitsion loyihalarni quyidagi ko'rinishlarni ajratish mumkin. Amalga oshirish muddati bo'yicha qisqa muddatli, 3 yilgacha o'rta muddatli, 3-5 yil uzoq muddatli, 5 yildan ortiq. Ko'lami bo'yicha esa kichik loyihalar, yirik loyihalar, mega loyihalar, asosiy yo'nalish bo'yicha tijorat, ijtimoiy, ekologik loyihalarni kiritishimiz mumkin. Har bir loyiha asosan 2 turdagi kapital hisobiga moliyalashtiriladi. Initsiator o'z kapitali hisobiga, jalb etilgan qarz kapital hisobiga. Qarz kapitali o'ziga xos xususiyatlarga ega. Bu uning prinsipiallari bilan ifodalanadi. Qaytarishni zarurligi, muddatliligi berilganligi, to'lovlilik, maqsadlilik va ta'minlanganlik. Bundan tashqari, uni ma'lum foizga berilishi loyiha muvaffaqiyatli va muvaffaqiyatsiz amalga oshirishdan qat'iy nazar, ularni qaytarish zarurlik bilan ham ifodalanadi. Investitsion loyiha investor nuqtai nazaridan samarali deb baholanishi uchun birinchidan, uni amalga oshirish ijobiy bo'lishi, ikkinchidan, alternativ loyihalarni solishtirish chog'ida yuqoriroq samaraga ega bo'lgan loyihani ma'qul ko'rish lozim. Vaqt omili hisoblanadi. Loyihani amalga oshirishdagi kutilayotgan xarajatlar va tushumlar hisobi, baholashning ko'p bosqichligi, inflyatsiya ta'siri va loyihani amalga oshirishdagi bir necha valyutalarni qo'llash ehtimolini hisobga olish, noaniqlik va risklar ta'sirini hisobi loyihani turli ishtirokchilari borligini inobatga olish lozim bo'ladi. Investitsion loyihalarning samaradorligini baholash bu uni texnik, ya'ni
texnologik, moliyaviy, tarmoq yoki hududiylik xususiyatlariga bog'liq bo'lgan holda yagona tamoyillar asosida amalga oshiriladi. Xo'jalik faoliyatida tahlili jarayonida, ya'ni har doim korxonani moliyaviy holatini balans hisobotlaridagi aktiv va passivlar va xarajatlar, majburiyatlar sof daromadi bo'yicha hisobotda ko'rsatilgan daromadlarni aks ettiradi. Bundan tashqari, bu hisob tizimini ishlab chiqish marketing xarajatlarini hisoblash uchun ham aniq bir asos bo'lib hisoblanadi. Avtomobil yo'llari va transport inshootlar qurilishini loyihalashtirishni bir yoki ikki bosqichda amalga oshirish mumkin. Bir bosqichli loyihalashtirish bu tipovoy yoki takroriy individual loyihalar bo'yicha quriladigan yo'llar va inshootlar, shuningdek, texnik jihatdan qiyin bo'lmagan qurilishlar uchun mo'ljallangan ikki bosqichli loyihalashtirish esa alohida yo'llar va inshootlar uchun mo'ljallangan. Bunda bosqichlilik qat'iy belgilanmagan, yo'l va inshootlar qurilishi loyihasi texnologik qurilishi iqtisodiy qismdan iborat. Texnologik qism bu ishlab chiqarishni tashkil etish va uni texnologiyasi bilan bog'liq loyiha qarorlarini, uskunalarni turlari va xarakterini ishlab chiqarishni mexanizatsiyalash va avtomatlashtirish darajasini o'z ichiga qamrab oladi. Qurilishni loyihalashtirish muhim ahamiyatga ega, chunki sifatli loyiha asosida qurilgan korxona kelgusida ishlashi mumkin. Yo'l qurilish bo'yicha loyihalashtirish ishlarini shu yo'nalishda ish olib borish uchun tegishli litsenziyaga ega bo'lgan loyiha tashkilotlari olib boradi. Ba'zi bir muhim tarmoqlarda ixtisoslashtirilgan tarmoq loyiha tashkilotlari tashkil etilgan. Ular ichidan eng kattasi yuqori malakali kadrlarga ega bo'lgan tashkilot bosh loyihalashtiruvchi tashkilot sifatida faoliyat ko'rsatadi. Yirik va murakkab yo'l investitsiya loyihalarini loyihalashtirish bir qancha turli ixtisoslikdagi loyihalarchi tashkilotlar tomonidan amalga oshiriladi. Loyihalashtirish ishlari boshlanmasdan oldin bosh loyihalashtiruvchi tashkilot buyurtmachidan loyihalashtirish bo'yicha topshiriq oladi va korxonani loyihalashtirishni butun muddatiga bosh shartnoma tuzadi. Bosh loyihalashtiruvchi tashkilot bilan kompleks loyihalashtirishda ishtirok etayotgan loyihachi tashkilotlar o'rtasida loyihalashtirish ishini hajmi va uning muddati kelishilgan holda shartnoma tuziladi. Loyiha qidiruv ishlarini moliyalashtirish buyurtmachini mablag'lari hisobiga amalga oshiriladi. Buyurtmachi bo'lib davlat, mahalliy davlat organlari va tijorat tashkilotlari ham bo'lishi mumkin. Yo'l investitsiya loyihalari avvalo ustuvor tarmoqlarga, neft, kimyo sanoati, transport, energetika, yer osti qazilma boyliklarini ishlab chiqarishga, qurilish, telekommunikatsiya tarmoqlariga qaratilishi lozim. Ya'ni har yirik sohalarni rivojlantirishga qaratilishi lozim. Mamlakatimizda investitsion loyihalarni moliyalashtirish jarayonini samarali olib borish bu albatta kelgusida yuqori daromad keltirib, iqtisodiyotdagi ishsizlik masalasini hal etishda, mamlakatni iqtisodiyotini rivojlantirishda muhim omil bo'lib hisoblanadi. Hurmatli talabalar, shu bilan mavzumizda belgilangan savollarni siz bilan birgalikda ko'rib chiqdik. Siz amaliy mashg'ulotlarni o'qish borasida, video darslarni ko'rish borasida hamda ma'ruza matnlarini o'qib test savollarni yechish borasida o'z bilimlaringizni yanada mustahkamlab borasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.